Ayni paytda yurtimizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida bo'lgani kabi Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutiga ham onlayn hujjat topshirish qizg'in davom etmoqda. Aziz yoshlar, sizlarda rasm chizishga iqtidoringiz bormi? Unda sizlarni Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutiga o'qishga taklif etamiz. Bizning institutda 4 ta fakultet bo'lib, 1-chi fakultetimiz tasviriy san'at fakulteti. Bu yerda yoshlarimiz dastgohlik rang tasviri, mahobatlik rang tasviri, teatr, kino, multfilm rassomi yo'nalishlari bo'yicha, xattotlik va miniatura yo'nalishlari bo'yicha dunyoga mashhur rassomlardan tahsil olishadi. Endi esa e'tiboringizni 2-chi fakultetimizga qaratamiz. 2-chi fakultetimiz dizayn yo'nalishi bo'lib, bu yerda yoshlarimiz badiiy foto, reklama va amaliy grafika yo'nalishi hamda interyer va sanoat dizayn yo'nalishlari bo'yicha tahsil olishadi va eng ajablantirarli yo'nalish bu libos dizayni bo'yicha malakali mutaxassislardan tahsil olishadi. E'tiborimizni 3-chi fakultetimizga qaratamiz. 3-chi fakultetimiz amaliy san'at fakulteti bo'lib, bu yerda yoshlarimiz haykaltaroshlik, amaliy san'at asarlarini qayta tiklash va me'moriy bezak yodgorliklarini qayta ta'mirlash yo'nalishlarida tahsil olishadi. Va amaliy san'at fakultetimizda yana bir yo'nalish bor. Bu yo'nalish badiiy kulolchilik yo'nalishi bo'lib, bu yerda yoshlarimiz noananaviy kulolchilik yo'nalishi bo'yicha tahsil olishadi. Ma'lumot uchun aytib o'taman, men ham shu yo'nalishda tahsil olaman. Endi esa barcha ijodkorlarimiz yaratgan asarlarni tahlil etuvchi va muzeylardagi nodir buyumlarni o'rganuvchi fan san'atshunoslik fakultetimiz bilan sizlarni tanishtiramiz. Aziz yoshlar, endi esa sizlarni tez kunda qabul jarayonida kutib qolamiz.